Salam, hörmətli tələbələr. Bugünkü mövzumuz qaramal gecəsinə organişə bağışlanğan. Əməli məşğulatlarda organizatgan organizmimiz sistematik urnigə toxtalıb otamız. Demək, ikinci dünya, yəni ikinci alam, haqiqi köp hüceyrəlilər, eumetazoa alamı, tibiyası çuvalçənglər, latın tildə plat gilmintis dedik, bir qanca sınıflarını öz içəgə alarkən, bugünkü organizatgan organizm asosan tasmasimonlar sınıfıgə, lentasimonlar, yəki sınıfıgə taluqli, latın tildə tisto dediyimiz bulanı, bulanı, Rəvajan cikli anca mürəkkəb rəvajan cikli gəyəyə, şunə üçün ki, pravuşu türkümləşdə bulanı oralıq hüceyinləri türkümləşdə ki, pravuşu rəvajan cikli gəyə qarab türkümləngən. Məsələn, bittə oralıq hüceyində rəvajlanıcı türküm vəkillərini ciklofil idilə, bittəməz, bir neçtə Oral xoceyində rəvajlanadigənlərini psidofilidlə türkümləri bölüngən. Bugün organadigən vəkilimiz qoramal salitiyoru asusən şu bittə oral xoceyində rəvajlanadigən, yəni ciklofilidlə türkümləri mansub. Qoramal salitiyorunu latin tildə tiniyarin xusseginatus deyimiz. Qoramal salitiyoru ikdə xoceyində rəvajlanadı. Asosiy xoceyinləri odamların ingiçki içəkdə parəzli qaladı. Oralı xoceyinləri qoramal. Qoramallarını biriktirucu toxumalarda finnələ xasıq qaladı. Parəzitdə tənəsinin uzunləgi 10-12 metr gəcən barışı mümkün. Tənəsi baş qısmıdan ibarət, kiçkinə, yumalaq şəkildəgi başçası bolib, bunu skoliks deyilədi. Və kigin boyin, usşuzu onası xısablanadı, kigin proglatistlə xasıl bolib başlıydı. Proglatitlər köpləb xasıl bolədi və mənəməşi umumi tənəsi gə strapillə deyilədi. Skoliks başçəsdə sorğıçlə türlü vəkilləri də demək əşə sorğıçlə bilən bir qatarda ilgəkli cəhələşkən bolışı mümkün. Bizə sələ bilən orqanədəgən, bugünkü orqanədəgən vəkil qaramal salitiyoru bolib, bunu başçəsdə törtdə sorğıçləri bar və parazit asosiyo xoceyinini içəgəgə yapışdə xizmət qıladı. Bu, yən yuqarıda əmədə bəddik, öz zonası xısablanadı, yəngi-yəngi buğunla xasıl bolədi. Hər bittə buğunla proglasitlə deyilədi. İn yaş buğunları bu yəndən kəgin, in axırgi, tənən kəngi qısmıda cəyələşkən, in qarı buğumla birilgən ədəbiyyatlədi, in axırda cəyələşkən bolədi. Yetilgən boğumla, demək, təşqi müqütki acralıb çıxadı, yetilgən boğumlarının içi də minqləb atılangən tuxumla bolədi. Proglatitləni tüzülüşü yəm türlüçü, boyundan başləngəndə bir müncə kiçik, məsələn, qoramal salitiyoru da 200-ci boğumladan germafrodit boğumla başlanadı. Germafrodit boğumla isə turbürçək şəkildə bolədi. Germafrazit boğunda xəm uruqaçı, xəm erkeklik cinsi maqsulatlı işləb çıxaradigən cinsi azoları cəyləşkən bolədi. İng axırda, yuqarıda itib otilgəndə yetilgən boğunları uzun çox şəkildə bolədi. İçi də fəqat, demək, uşə matka, yon şaxladan ibarət bolib, içi tolə otələngən tuxumla bilən tolgən bolədi. Bütün bəçədən tuxum massası bilən tölgən bolədi, yuqarıda etib otilgəndə, yetilgən boğunladı və ulə üzülüb təşqi müxudkə xoceyinləni yuqarıda etib otdik, asosiy xoceyinləri demək uşə odamla dedik, odamlarının geç-geçdə parazili qıladı dedik, axlat arqalı təşqarıqə çıxadı və şu demək uşə yetilgən boğunlayam üzülüb təşqi müxudkə çıxadı, içi tölə demək Otələngən tuxumlə bolədi. Təşqi müxuddi iflaslı idi. Qoramal salitiyorunu qurallanməgən
adabiyotlarda o'qib qolsanglar gijja невооруженный солитер deb yozilgan. Bunga sabab bularni demak o'sha bosh qismida, boshcha qismida zo'rg'ichlar joylashgan, zo'rg'ichlar bilan xo'jayinni ichagiga yopishib turadi. Ilgaklar yo'q alohida. Shuning uchun ham bularni qurollanmagan gijja deyiladi. Endi ayru sistemasiga keladigan bo'lsak, bularda ham o'tgan darslarda gaplashib o'tdik. Yassi chuvalchanglardan trematodalar bilan tanishganda protonefrizial tipda, ya'ni nay tipda tuzilgan, ancha sodda, protosodda, nefron bu buyrak degan ma'noni bildiradi. Butun tana bo'ylab ikkita yon tomonidan nay ketgan bo'ladi. Tanasining keyingi qismiga qarab ketadi. Va har bir bo'g'inda tashqariga ochiladi. Ekskrement o'sha metabolizm mahsulotlari alohida ayru naylar orqali chiqib ketadi. Endi nerv sistemasiga keladigan bo'lsak, bularda endi o'sha bosh qismida o'sha asab tuguni joylashgan va tana bo'ylab ketgan nerv iplari yoki nerv tomirlaridan iborat bo'ladi, bir nechta bo'ladi bular, demak, va shu mayda shoxchalari ham bo'lib teri ostiga borib zich joylashgan asab turlarini hosil qiladi va butun tanani, demak, o'sha nervlashtirishda xizmat qiladi. Qoramol solitori germafrodit, yuqorida ham aytib o'tdik. Quyidagi slaydda ko'radigan bo'lsak, mana aytgandek, qoramol solitorida 200-chi bo'g'inlardan germafrodit bo'g'inlar boshlanadi dedik. To'rburchak shaklda, demak, ham urg'ochi, mana tuxumdonlarini, matka, sariq donlarini ko'rishimiz mumkin. Mana butun germafrodit bo'g'inda joylashgan urug' donlar, urug' yo'li, urug' to'kuvchi kanallardan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, yuqorida aytib o'tganimizdek, birinchi mana bir nechta tasmasimonlar ko'rsatilgan bo'ldi. Qoramol solitori o'rtada turibdi. Mana boshchasi yumaloq shaklda dedik. So'rg'ichlar bilan chekka yopishib turadi. Mana o'sish zonasi bo'yin va bo'yindan bug'unlar boshlana boshlaydi dedik. Bu yon tomonida, demak, qoramol solitorining cho'chqa solitori keltirilgan. Cho'chqa solitorida adabiyotlarda o'qisak, qoramol solitorini qurollanmagan solitor dedik. Cho'chqa solitorini qurollangan solitor deyiladi. Chunki bularda boshchasi mana yumaloq shaklda boshqa tasmasimonlarga o'xshab, so'rg'ichlari bor, ichak epiteliyasiga yopishib turish uchun xizmat qiladi. Bundan tashqari ilgakchalar ham bor. Bu, demak, ichak epiteliyasiga xo'jayinini ham so'rg'ichlar orqali, ham ilgaklar orqali birikib turar ekan. Shuning uchun cho'chqa solitorini adabiyotlarda qurollangan solitor deb ataladi. Bundan tashqari yana keng lentasimon ko'rsatilgan. Bularda endi boshchasi yumaloq shaklda bo'lgani bilan boshqa tasmasimonlardan farqi, bularda o'zgargan botriya deyiladi. Botriyalar hosil qilgan mana shunaqa yoriq hosil qiladi bosh tomonida. Mana shu yoriq orqali ichak epiteliyasiga yopishib turadi va yetilgan bo'g'inlarini ko'rsatilgan. Mana yetilgan bo'g'inlar bir muncha uzun bo'ladi dedik. Boshqa bo'g'inlarga qaraganda ichida matka yon shoxlarga ega bo'lib, ichi to'la otalangan tuxumlar bilan to'lganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Bu, demak, o'sha xo'jayinlarni ekskrement orqali tashqi muhitga chiqadi, tashqi muhitda ifloslaydi va mana shu otalangan tuxumlarni ularni, demak, o'sha oraliq xo'jayinlari yeb shu parazit bilan zararlanishi mumkin ekan. Qoramol solitoriga keladigan bo'lsak, bitta oraliq xo'jayinlar rivojlanadi bular. Voyaga yetgan davrida odamlarning ingichka ichagida parazitlik qiladi. Yuqorida ham gaplashib o'tdik buni. Va shu qoramol gijjasini yetilgan bug'unlari xo'jayinlarni, odamlarni ekskrement orqali tashqi muhitga chiqadi yoki mustaqil ham chiqishi mumkin. Ekskrementdan tashqari odam kasallangan odam uxlab yotganda o'rin ko'rpalarini ifloslantirishi mumkin mustaqil ravishda. Faol ajralib chiqishi mumkin. Tuxumlarni minglab tuxumlar qo'yadi dedik. Demak, o'sha parchalanishi natijasida bug'umlar, alohida bug'um chiqdi-ku, yetilgan bug'umlar parchalanishi natijasida shu bug'umlarni ichidagi minglab tuxumlar tashqi muhitga chiqadi, tashqi muhitni ifloslantiradi. Endi bu keyingi rivojlanish sikli ketish uchun oraliq xo'jayinga tushish kerak. Qoramol solitorida qoramollar ularni oraliq xo'jayinlari hisoblanadi. Turli xil oziqalar orqali qoramollar yeyaradi. Otalangan tuxumlarni bular, demak, o'sha oziqasi orqali
oralı xujinlərini içəyə düşədi. İçəkdən demək o taşqı himoya qabığı var idi. Qabığı irib, qabıq içidən liçinka çıxadı. Demək çıxan liçinka qonga ötüb olub qon orqali toqumalığə baradı. Çıxan liçinka onkosfera deyimiz. 6-da ilmoqçası boladı. İlmoqçalı yordamıda demək o içək divarını teşib qon oqımığa ötüb oladı. Demək o qon oqımında tanada migratsiya qılıb türli xil toqumalığə emas. Köpra o biriktiruvchi toqumalığa barıb joylaşadı. Finnala hasil qıladı. Onkosfera yordamida demak o'sha to'qimalarga yetib oldi dedik. Biriktiruvchi to'qimalarga o'tdi, demak o'sha yuqorida aytilgandek finnalar hosil qiladi. Masalan, o'sha finnalangan qoramollarni sistitsirkoz bilan zararlanibdi deydi. Chunki o'sha hosil bo'lgan finnalarni sistitsirkla ham deyiladi. Alohida pufakcha bo'ladi, ichida parazitni boshchasi va o'sish zonasi hisoblangan bo'yini bo'ladi. Va u alohida qobiq bilan himoyalangan bo'ladi. Ichida rangsiz suyuqligi bo'ladi. Va o'sha yuqorida aytib o'tilgandek boshchasi va bo'yini bo'ladi. Bo'yin, ya'ni o'sha o'sish zonasi bo'g'inlar hosil bo'lish kerak dedik-ku. To'qimalarda hayotjonligini 1-2 yilgacha saqlab qolishi mumkin. Shu vaqt ichida qoramol suv yuborilsa, yaxshi obrabotka, termik obrabotkadan o'tmagan, finnalangan go'shtlarni yeb odamlar kasallanishi mumkin. O'sha yaxshi ishlov berilmagan finnali go'shtlarni yeb odamlar zararlanishi mumkin. Demak, yevardi deylik odamlar yaxshi obrabotka qilinmagan finnalangan go'shtlarni, demak, o'sha finna oshqozonga boradi, tashqi qobig'i eriydi finnani, ichakka o'tib, boshchasi boradi, bo'yini boradi, ichak epiteliysiga boyiga aytganimizdek boshchasi so'rg'ichlar boradi, so'rg'ichlar bilan yopishib oladi. Endi ingichka ichakda xo'jayinini oziqasi parchalangan, so'rilishi kerak, oziqasiga sherik, cheksiz chegarasiz oziqani qabul qilib, bo'g'inlar hosil qila boshlaydi. Bularda o'sha termuskul xaltasi ham shunga mos ravishda tasmasmonlarni hammasida ovqat hazm qilish sistemasi reduksiyaga uchragan, ular butun tanasi orqali shimib oziqlanadi, shunga moslashgan. Termuskul xaltasi tashqi tomonidan mikrotrixali mayda trubkalar hosil qilgan bo'lib, cheksiz chegarasiz oziqani xohlagancha qabul qilib, demak o'sha bo'yin orqali proglotitlar bo'g'inlar hosil bo'la boshlaydi va o'sha zanjirsimon tanasi hosil bo'ladi. Mana shu umumiy tanasiga boshchasi bor deyapmiz, bo'yini, bo'yindan bo'g'inlar hosil qilyapti, tanasiga strabilla deb atalar ekan. Bularda rivojlanish sikli yuqorida ham aytib o'tdik, turkumlanganda o'sha oraliq xo'jayinlarning soniga qarab, masalan, bitta oraliq xo'jayinda rivojlanadiganlari, mana qoramol salitsori haqida gaplashdik sizlar bilan. Bundan tashqari bir nechta oraliq xo'jayinda rivojlanadiganlarga bo'linadi. Mana mana shu quyidagida jadval keltirilgan, shu jadvalni to'ldirasiz. Gijjani nomi, masalan, sizlarga qiynalmasligi uchun qoramol salitsori misolida bo'lsa, bu demak o'sha bitta oraliq xo'jayin bilan rivojlanadigan parazit hisoblanadi. Tiniarinxus siginatus dedik. Bularni demak oxirgi xo'jayinlari turli xil hayvonlar bilan odamlar, asosan odamlarning ingichka ichagida parazit qiladi. Asosiy xo'jayinlari odamlar, oraliq xo'jayinlari qoramol hisoblanadi va bir qancha vakillari bor, masalan, qoramol salitsori, cho'chqa salitsori, ehinokok, maneziyalar va boshqa vakillari bor. Shu jadvalni, demak, to'ldirasizlar adabiyotlardan ma'lumotlar olib, bu yerda o'sha yuqorida aytganimizdek, tasmasmonlarning umumiy ko'rinishi keltirilgan. Demak, tasmasmon lentasmon deyilishiga sabab tuzilishiga qarab aytilgan ekan. Demak, boshchasi yumaloq shaklda boshchasi bor ekan, yuqorida aytib o'tilgandek, bo'yin o'sish zonasi va proglotitlardan iborat umumiy tanasini strabilla deb atadik. Quyidagi slaydda esa finnalar keltirilgan, bir qancha parazitlarni finnalari keltirilgan bo'ldi. Masalan, qoramol salitsoriniki, multiceps, ehinokok, alohida qobiq bilan, demak, himoyalangan finnalar, demak, qoramol salitsorida, demak, qoramollar oraliq xo'jayin hisoblanadi dedik, finnalar hosil qiladi dedik. Multicepsda asosan asosiy xo'jayinlari itlar, ularning ichagida parazitlik qiladi.
qo'ylar bularni oral xo'jayinlari hisoblanadi. Turli xil ichki a'zolarda shunaqa finnalar hosil qiladi. Suyuqlik himoyalangan ichida boshchalari borligini ko'rib turibmiz rasmdan. Bunisi esa ixinokokda. Demak, ixinokokda ham ancha murakkab rivojlanish sikliga ega. Bularni ham asosiy xo'jayinlar turli xil go'shtxo'r hayvonlar hisoblanadi. Oraliq xo'jayinlar turli xil o'txo'rlar bilan bir qatorda odamlar ham bularni oraliq xo'jayinlari bo'lib hisoblanadi. Mana shunaqa finnalar hosil qiladi. Va ichida kurtaklanib lichinkalar paydo bo'la boshlaydi. Demak, ayrim gijjalarda, demak, o'sha tasmasiman formasi xavfli bo'lsa, ayrimlarida ularni o'sha lichinkali bosqichi, masalan, ixinokokda ularni lichinka bosqichi juda xavfli hisoblanar ekan. Quyidagi slaydda keng lentasimon deb aytdik, o'sha botriyalari bor dedik, botriyalar bilan ichak epiteliysiga yopishib turadi dedik. Shu parazit rivojlanish sikli keltirilgan. Bularni asosiy xo'jayinlar turli xil go'shtxo'rlar bilan bir qatorda odamlar ularning ichki ichagida parazitlik qiladi. Oraliq xo'jayinlari, demak, keng lentasimon bitta emas, bir nechta oraliq xo'jayinda rivojlanadigan parazit hisoblanar ekan. Yuqoridagi jadval to'ldirishingizga mana sizlarga yana bitta aytib beryapman. Demak, o'sha bitta emas, bir nechta oraliq xo'jayinda rivojlanadigan keng lentasimon, lotin tilida bularni Diflobutrium latum derkanmiz, asosiy xo'jayinlarini ekskrementi orqali otalangan tuxumlar chiqarkan tashqi muhitga, bularda keyingi rivojlanish ketishi uchun bular asosan suvga tushishi kerak ekan. Suvda, demak, bulardan yumaloq shaklda tukchalar bilan qoplangan karatsidi degan lichinka chiqar ekan. Lichinka suvda suzib yurib, sikloplar yutib olar ekan uni. Sikloplarda, demak, keyingi bosqich rivojlanar ekan. Parazit, asosiy xo'jayinlar turli xil go'shtxo'rlar odamlar dedik, oraliq xo'jayinlari, demak, birinchi oraliq xo'jayin sikloplar hisoblanar ekan. Sikloplarda parazit protirkoidlar hosil qilar ekan. Tukchalarini tashlab, demak, o'zgarib, tanasi protirkoid hosil qilar ekan. Birinchi davri lichinka rivojlanishini bunaqa sikloplarni keyin baliqlar yeb qo'yar ekan. Demak, siklop hazm bo'lib ketadi, ularni tanasida parazit bor edi, lichinkasi protirkoidlar, endi baliqlarning tanasida ular keyingi bosqich pleurotirkoidga aylanar ekan. Bu endi pleurotirkoidlar zararlanish xususiyatiga ega bo'lgan invazion lichinkalar hisoblanar ekan. Mana endi yuqoridagi asosiy xo'jayinlari turli xil go'shtxo'rlar, odamlar yaxshi ishlov berilmagan pleurotirkoidli baliq go'shtlarini yeb, shu parazit bilan zararlanishi mumkin ekan. Lekin bularni rivojlanish siklida, demak, ikkita oraliq xo'jayin ishtirok etyapti. Birinchi oraliq xo'jayin sikloplar, ikkinchi oraliq xo'jayin bularni qo'shimcha xo'jayinlar ham deyilar ekan, baliqlar, o'txo'r baliqlar turli xil. Lekin bularni rivojlanish siklida rezerv xo'jayinlar ham ishtirok etishi mumkin ekan. Bu baliqlarni endi yirtqich baliqlar yeb qo'yishi mumkin ekan. Pleurotirkoidli baliqlarni yirtqich baliqlar yerkan, lekin yirtqich baliqlarda keyingi bosqich yo'q, chunki parazit pleurotirkoid, ya'ni invazion holatdagi lichinka hosil qildi. Demak, bu parazitni rivojlanishda o'sha keng tarqalishda muhim ahamiyatga ega ekan. Mana endi pleurotirkoidli yirtqich baliqlarni turli xil go'shtxo'rlar, odamlar yaxshi ishlov berilmagan pleurotirkoidli yirtqich baliqlarni yeb, ular yana shu parazit bilan zararlanishi mumkin ekan. Endi yuqorida sizlar bilan tanishib o'tdik. Demak, qoramol selitori, bir qancha boshqa tasmasimonlar vakillariga to'xtalib o'tdik va quyidagi savollarni keltirdim sizlarga. Ho'kiz, ya'ni o'sha qoramol selitorini boshchasi, mana qo'lingizda adabiyotlar bor va hozir slaydlarda ko'rsatdim, o'sha yerdagi ko'rinishiga qarab, o'sha ilmoqlari yo'qligini boshchasida, so'rg'ichlari borligini, ularni joylashishiga e'tibor berasizlar, rasmlarini chizib olasizlar. Molgijasini, boshchasini cho'chqa selitori bor edi yonida solishtirib ko'rdik hozir. Keng lentasimon bilan solishtirib ko'rasizlar. Demak, o'sha proglossitni oldingi tomoni tuxumdon, sariq don jinsiy sistemasi, germafrodit bo'g'inini ko'rdik, ko'rdinglar hozir slaydlarda, qo'llarda, adabiyotlarda ham bor va o'sha pastki tomonlarini ajratib boshqa jinsiy a'zolarini ham joylashishiga e'tibor berasizlar, rasmlarini chizib olasizlar. Yana jadvalda ko'rsatilgan lentasimon cho'lchanglarni
boshchalarini yuqorida ko'rib o'tdik. Bo'g'imlarining tuzilishini adabiyotlarda berilgan ma'lumotlardan, slaydlarda keltirilgan ma'lumotlardan foydalanib, bir-biriga taqqoslab ko'rasizlar. Yopishuv a'zolariga yetilgan bo'g'imlarining tuzilishiga e'tibor berasizlar. Yuqorida aytib o'tdik, o'sha yetilgan bo'g'imda faqat o'sha o'rtada matka bor edi, yon shoxlarga ega bo'lib, demak, ichi to'la otalangan tuxumlardan iborat ekan va yuqorida jadval keltirildi. Shu jadvalda yana eslatib o'tay sizlarga, bitta oraliq xo'jayin bilan bir nechta oraliq xo'jayin bilan rivojlanadigan tasmasimonlardan, demak, o'sha ularni nomlashi, asosiy xo'jayinlarini, oxirgi xo'jayinlarini keltirib jadvallarni to'ldirasizlar. Finnalarning shaklini solishtirib ko'rasizlar. Finnalar ham keltirildi, qo'llarda adabiyotlarda ham bor. Pufak shaklini shakllarini chizib olasizlar. Qaysi biri qaysi paraziga tegishli ekanligini finnalarni izohlab berasizlar. Va barcha, demak, o'sha mavzuga oid bo'lgan rasmlarni chizib, ularni izohlab berasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat.